yigirma dasturi davom etadi chorshanba favqulodda vaziyatlarning oldini olish kuni soha vakillari har kuni yong'inlar suvdagi baxtsiz hodisalar va boshqa noxush hodisalarning oldini olishga qaratilgan chora tadbirlarni amalga oshirishyapti bu haqda favqulodda vaziyatlar, vaziyatlar vazirligi matbuot xizmati rahbari murod sodiqov batafsil ma'lumot beradi eslatib o'tamiz cho'milish mavsumi davom etmoqda va shu munosabat bilan favqulodda vaziyatlar vazirligi fuqarolarni suv havzalarida xavfsizlik choralariga rioya qilishga chaqiradi cho'milish taqiqlangan joylarga tegishli belgilar o'rnatilib o'z navbatida aholidan ularga diqqatli bo'lishlarini so'raymiz cho'milish vaqtida ota onalarni yosh bolalarni e'tibor bilan kuzatishga chaqiramiz shuningdek quyosh nuri tik tushgan vaqtda ko'proq suyuqlik ichish salqin joyda qolish quyoshda yurgan paytda shlyapa va paxtadan tayyorlangan kiyim kiyish tavsiya etiladi ushbu chora tadbirlar quyosh va issiqlik urushining oldini olishga yordam beradi bundan tashqari favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari tomonidan yong'inlar gaz havo aralashmasining chaqnashi va is gazdan zaharlanish holatlarining oldini olish bo'yicha profilaktik tadbirlar olib borilmoqda uyma uy yurish ishlab chiqarish va ijtimoiy soha obyektlarida seminarlar tashkil etish tegishli ma'lumotlar aks ettirilgan buklet va eslatmalar tarqatish tadbirlari shular jumlasidandir ayni kunlarda toshkent shahri va barcha viloyatlarda kuz qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari boshlab yuborildi